Hop, biz bugun afsanka tayyorlaymiz. Bunaqa afsankani ko'pchilik tayyorlolmaydi. Men sizlarga o'rgataman, yaxshilab ko'ringlar. Hop, bizga kerak bo'ladigan narsa o'ti, koreys tilida, o'zbek tilida afsanka deyiladi. Keyin bizga bir qoshiq protein, 4 ta banan, 4 ta tuxum, bitta banan bo'lsa bo'ladi. Hop, bizga afsanka bunaqa kopga o'zi 50 gram yeyman kuniga. Mana shunaqa kopda, kichkina yilban kopda mana bunaqa bo'lsa ham 50 gram chiqadi, men hisoblab ko'rganman. 50 gram qildik. 4 ta tuxum. Tuxum pishgan ekan, bu qaynatgan tuxum ekan. Mana buni yuvoramiz. Nechun? Sen qolgan mı diyor burada? Torta tuxum soldim. Endi bitta bananni. Bunda archiymiz bunu. Qo'limiz bilan sug'oramiz. Qo'l yuvilgan, qo'lni yuvib sanitariya gigiyenik qoidalarga rioya qilgan holda tayyorlaymiz. Endi body degan qo'shib sug'oramiz. Endi biz bunga afsanka soldik, 50 gram, 4 ta tuxum, bitta banan soldik. O'shani o'zi chot ketadi, lekin salgina ta'mini shirin qilish uchun bizda shakar o'rniga sirop bor. Bundan qo'yamiz. Va koreyskiy asalam bor bizda. Asaldan qo'shib olamiz. Bu ham ozmuncha. Yetadi. Bir minut, 2 minut blender mana shu. Quyuq holatga keldi.